Foyda qilamizmi kanalining qadrli obunachilari, bugungi обзор imizda lag'mon apparatlar, xamir yoyadigan, kichkina lag'mon qiladigan apparatlar, xamir yoyadigan apparatlarimiz bugun новый обзор qilamiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Sizlarga xudo xohlasa video manfaatli bo'ladi. Bular narxlarini, qanaqa ishlashini, ishlash prinsiplarini, necha volt ishlashini hamma yo'g'ini video davomida tushuntirib ketaman. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Maksimal o'rtoqlarga ham jo'natib qo'yinglar. Birinchi bo'lib keladigan lag'mon apparatimiz, xo'p, ikki xil turdagi bizga O'zbek Xitoy savdo uyi magaziniga ikki xil turdagi eng ходовой bo'lgan lag'mon apparatlar kirib keldi. Bu apparatlarimizni modellari PC35 model narigisi, L300 model bunisi. Bu lag'mon apparatlarimiz lag'monlarning turiga qarab soatiga 30 kilodan 50 kilogacha bo'lgan lag'monlarni bemalol chiqaraveradi. 220 tokda ishlaydi. Bu yerda ishlash prinsiplari, necha volt ishlashi, soatiga qancha tok расход qilishi yozib qo'ygan. Soatiga 2 kilovat расход qiladi. Bunisi esa 2 kil, bir xil, ikkalasi bir xil. Lekin качество sida нержавейка li bo'ladi, bu нержавейка li bo'ladimi, keramikali, o'shanda hisobda farqi bor. Xo'p, bu lag'mon apparatlarimiz eng ходовой bo'lgan размер larda tishlarini olib keltirib qo'yganmiz. 3 millimetrdan bo'ladi ikkalasi. Xitoy заводской narsa, 6 oy garantiya bilan qilib beramiz. Bu apparatimiz ikki xil funksiya bajaradi. Ham xamir yoyib beradi. Mana o'zlaring ko'rib turibsiz. Ham metda xamir tashlaganlaringdan keyin xamir ham yoyib beradi, и keyin lag'mon ham qilib beradi. Xohlasanglar lag'mon tishini olib turib, xamir yoysanglar ham bo'ladi. Xohlagan размер inglarga qo'yib, ikkala modelimizda xuddi shu funksiyalar bor. 220 tokda ishlaydi. Bular narxlariga keladigan bo'lsak, bu modelimiz L300 modelimizni 550 dollar qilib beryapmiz. Narigi PC35 modelimiz esa 650 dollar qilib beryapmiz. Скидка narxlarda. Xudo xohlasa, basing nomerlar qoldiramiz. Aloqaga chiqsanglar o'tiladigan xonalar bo'ladi. Chiroyli narxlarda qilib beramiz. Xo'p, navbatdagi apparatlarimiz ручной, avtomat, xamir ham yoyadigan, lag'mon qiladigan, kichkina оборудование, uy sharoitida ishlatadigan apparatlarimizni olib kelib qo'yganmiz. Bemalol bularni ko'rishinglar mumkin. Xo'p, bular bunisi 3 xil funksiyani bajaradi, bunisi 4 xil funksiyani bajaradi, bu esa 2 xil funksiyani bajaradi. Bu man ko'rsatgan hozir lag'mon apparatimni buni bu kichkina ukasi hisoblanadi. Hozir man sizlarga tushuntirib o'taman. Xo'p, birinchi bundan boshlaydigan bo'lsak, bu ham lag'mon chiqaradi, и keyin boshqacharoq lag'mon ham chiqaradi. Xamir ham yoyib beradi. Xuddi shu funksiyali, lekin ручной bo'ladi mana. Mana bu yerdan aylantirib ruchkasi solinadi bu yerga. Ruchkasi solingandan keyin bemalol lag'mon chiqaraverasizlar. Xuddi shunaqa funksiyada bo'ladi. Xo'p, buni narxini 35 dollar qilib beramiz. Yonidagisi 4 xil funksiyali xamir yoyadi, ugra qiladi, ham lag'mon qilib beradigan apparatimiz. Bu ham xuddi shunaqa, lekin kattarog'i. Buni narxini 45 dollar qilib beryapmiz. Kimga shunaqa va shunga o'xshash apparatlar kerak bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, navbatdagisini ikki xil funksiyasi bor buni, lekin tokli электрический ishlaydi. 220 tokda bemalol ishlayveradi. Ham xamir yoyib, ham lag'mon qilib beradi. Buni ikki xil funksiyasi bor. Bu narxi keladigan bo'lsak, 95 dollar qilib beryapmiz. Shu apparatlarimiz hozir bugungi kunda xudo xohlasa скидка ga tushdi. Xo'p, endi xamir yoyadiganni kattaroq bo'lgan unaqasi ham размер dagi ham bor. Kimga zarur bo'lsa, наличие da 50 santimetrlik bo'lgan, tokda ishlaydi, 220 tokda ishlaydi. Yoqib o'chiradigan tugmasi metda bo'ladi. Bu narsani размер ini yonidan bemalol olib qo'yib ishlatishinglar mumkin. Xamir yoyib ko'proq bunga kruassan, somsa, shunga o'xshash bo'lgan mahsulotlarga xamir yoyib ishlatishadi. Bu narxiga keladigan bo'lsak, 505 dollar qilib beryapmiz скидка narxda. Xo'p, kimga shunaqa va shunga o'xshash apparatlar kerak bo'lsa, lag'mon yoyadigan, LED generator deysizlar, frityur, fast food xonalarga deysizlar, paxta qandi, hamma yo'q do'konimizda mavjud. Do'konimiz Centermat svetoforini tagida, Polsha bozoriga yetmasdan pastda nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib bog'lanishinglar mumkin. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa, yanada zo'r videolar ishlashga harakat qilyapmiz. Xudo xohlasa, qo'llab-quvvatlab tursanglar, Xudo xohlasa zo'r videolar chiqadi.